ikki yil ichida mahalliy yengil avtomobillar ishlab chiqarish ikki ming yigirma birinchi yildagi ikki yuz o'ttiz olti ming donadan ikki ming yigirma uchinchi yilda uch yuz to'qson besh ming donagacha ya'ni biru o'ndan olti barobar oshdi bundan tashqari o'zbekistonliklar avtomobil sotib olish uchun ko'proq kredit olishni boshladilar xususan ikki ming yigirma ikkinchi yilda avtokreditlar berish ikkiyu o'ndan uch barobarga oshib o'n to'qqizu o'ndan olti trillion so'mni tashkil etdi ushbu ma'lumotlarni iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi taqdim etdi qayd etilishicha ikki ming yigirma uchinchi yilning o'n bir oyida aholiga to'rt o'ndan olti trillion so'mlik avtokreditlar berildi bu ikki ming yigirma birinchi yilga nisbatan to'rt u to'rt barobarga ko'p o'tgan yil, yil davomida biru yuz oltmish to'qqiz million dona avtotransport vositalari sotildi shundan uch yuz yetmish to'qqiz mingtasi yengil avtomobillar hissasiga to'g'ri keladi ikki ming yigirma uchinchi yildagi eng yuqori ko'rsatkichlar may va oktyabr oylarida sotuvlar bir yuz ellik olti va bir yuz sakson olti mingta mashinadan oshganida qayd etildi mamlakatda ishlab chiqarilgan avtomobillarning savdo ko'rsatkichlariga kelsak ikki ming yigirma uchinchi yilda o'zbekistonda uch yuz o'ttiz uch mingdan ortiq mahalliy yengil avtomobillar o'z egalariga topshirilgan xorijda ishlab chiqarilgan yengil avtomobillar bozoriga to'xtaladigan bo'lsak o'tgan davr mobaynida qirq olti mingta avtomobil savdoga chiqarildi ikki ming yigirma uchinchi yilning o'n bir oyda yengil avtomobillar importi sezilarli darajada ikkiyu o'nda ikki barobar oshdi va biru yuzda ellik olti milliard dollarni tashkil etdi ikkilamchi avtomobil bozori ham ancha jadallashdi bir yil ichida o'zbekistonda haydalgan yengil avtomobillar savdosi o'n ikkiyu o'ndan olti foizga oshib biru yuzda o'n olti million donaga yetdi shuningdek o'zbekistonda elektr dvigatelli avtomobillarga qiziqish tobora ortib bormoqda ikki ming yigirma uchinchi yilda yengil avtomobillar savdosi to'rtu o'ndan uch barobarga oshib yigirma beshu o'nda yetti mingta elektrokarni tashkil etdi eng ko'p elektromobillar qariyb yetmish bir foizi poytaxtda surxondaryo viloyati esa bir yuz yigirma uchta eng kam elektrokarlar sotildi